Mayxona tomon. Yo'limda butun kasim ko'targan mastchol bo'ldi namoyon. Dedim, ey qo'rqmaysanmi nechun Xudodan? U aytdiki, ichaver, ichaver. O'ralga qarab ayt. Xudo o'zi mehmon. Gapirmang, nachor icholmayman. Rasvolikni qilib yori or icholmayman. Mayli men ichar edim dil xushi uchun, lekin bugun sizdek do'stlarim bor, shuning uchun ichaman. Shishada turar mo'min qobil may. Issan galdiratar suyin sadag'an ketay. Ayib mayda emas-ku, ayib o'zingda. Bir butilkaga kuching yetmasa do'stim men netay. Ha? Gar sen ichaver desang sharaf. Grazie,